İctimai tarmoqlarda bir guruh yoshlar poytaxt hududida avtomashinada harakat davomida yurish-turish qoidalarini mensimasdan harakatlangani aks etgan video tarqaldi. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi tomonidan mazkur holatga aniqlik kiritildi. Joriy yilning 16-yanvarga o'tar kechasi taxminan soat 03:30 larda Olmazor tumani Yangi Olmazor ko'chasida 2005-yilda tug'ilgan, mashina boshqarish uchun haydovchilik guvohnomasi bo'lmagan Sirojiddin tanishlari 2006-yilda tug'ilgan Ali va Laylo 2009-yilda tug'ilgan Ahmadxon bilan Monza rusumli avtoulovni bir necha soatga ijaraga oladilar. Hech qanday hujjatlarsiz shaxsga avtomashinani qo'sh qo'llab berib yuborgan ijarachi holatni mana bunday bayon etdi. Biz har doim mashina chiqarayotganda shartnoma asosida chiqaramiz, dogovor, putyovka, pravosiy qaraymiz, shu staj etish kerak uning uchun. Berishgan, men undan xabarim bo'lmagan. Bugun mana shu hodisa sodir bo'ldi, aka. Haydovchilik guvohnomasisiz kamiga avtomashinaning davlat raqamini yechib olgan Sirojiddin harakat davomida avtomashinadan tanasini chiqarib olgan yo'lovchining hayotini ham xavf ostiga qo'ydi. Qonun hamma uchun barobar. Buni hech tavsiya qilmayman. Videoni ijtimoiy tarmoqqa ulashgan Laylo jonli efirni kuzatib turgan obunachilarning qistovi bilan tanasini avtomashinadan chiqarganini aytib o'tdi. Keyin aylanib yuruvdik, shu 2-3 bo'ldi, maktabgacha borishimiz kerak edi, 6gacha yuruvdik o'zi. Keyin TikTokda primo qilib qoldim. Gaplashib o'tiruvdik, odam ko'payib ketdi. Keyin har xil so'kinishlar bo'ldi, ana negativlar bo'ldi. O'sha yerda to'xtadik, keyin nomeriga chuvoldik. Qarz ikki qo'ldan chiqadi deyishadi. Bu bolalarning ota-onalari o'z farzandlariga bee'tibor bo'lishmaganida bu holat sodir bo'lmagan bo'larmidi? Axir bu beboshlikning oxiri ayanchli yakun topishi ham mumkin edi-ku. Xabarim bo'lardi, ko'pki biz uxlashimizdan poylab turib chiqib ketyapti ko'chaga. Yaxshi ham, yomon ham gapirib ko'rdik endi. Bilmayman, quloq solmayapti bu. Vaqtida nazorat qilish kerak. Men juda mekalatoribman. Etgan, etgan hammasini nima desa berib. Mazkur holat yuzasidan voyaga yetmaganlarning ota-onasiga O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 47-moddasi bolalarni tarbiyalash va ularga ta'lim berish borasida majburiyatlarni bajarmaslikka asosan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirildi. Avtomashina boshqaruvida bo'lgan 2005-yilda tug'ilgan Sirojiddinning xatti-harakatlariga qonuniy baho berildi. Unga nisbatan yo'l patrul xizmati inspektorlari tomonidan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 125-moddasi davlat raqam belgisi o'z boshimchasidan yechib olingan transport vositalarini boshqarish va 135-moddasi yo'l harakati qoidalarida nazarda tutilgan hujjatlari bo'lmagan shaxslarning transport vositalarini boshqarish bilan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirildi. Transport vositasi jarima maydoniga qo'yildi. Shuningdek, Sirojiddin jamiyatda yurish-turish qoidalarini mensimasdan mayda bezorlik sodir etganligi va ichki ishlar organlari xodimlarining qonuniy talabiga bo'ysunmaganligi sababli unga nisbatan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 183 va 194-moddalari bilan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilib, hujjatlar sudga taqdim etildi. Qaror qiladi. O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksi 183-moddasi va 194-moddasi birinchi qismida nazarda tutilgan huquqbuzarlikni sodir qilgan deb topilsin. O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksi 183-moddasi bilan 10 sutka ma'muriy qamoq jazosi tayinlansin. O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 194-moddasi birinchi qismi bilan bazaviy hisoblash miqdorining 5 barobari, ya'ni 1 million 700 ming so'm jarima jazosi tayinlansin. Hurmatli ota-onalar, farzandlaringiz qayerda yurganligi va nimalar bilan band ekanligidan doimo xabardor bo'ling. Unutmang, ularning tarbiyasi va xulq-atvori uchun mas'ulsiz.